Assalomu alaykum boy aka, keling. 4 ta non. O bo'ladi. Boy aka, bir iltimos bor edi. Mendan ikkita non olib, qolgan ikkitasini anavi qo'shnimdan ola olasizmi? Nimaga? Uni hali savdosi ochilmagandi. Sizga arzonroq qilib beraman. Ikkitasini undan ola qoling. Sendan olaman doim. Undan ham ola qoling. Keling aka. Non berib yubor. Ikkitami? Ha. Senda ham 25 mingmi? Ha, 25 ming. Qo'shningdagi patir bilan bir xil ish qilib, Ha? Hammamizniki bir xil patir. Mana, Osh bo'lsin. bo'pti, rahmat. Barakasini bersin. Nechi pul ekan patir? Keling. 25 mingdan beringmi? Ha. Ye, keling boy aka. Yana patir kerakmi? Hozir senga o'xshagan odamlar juda kam. Qoyil. Boya salomingga amaligim olibman. Va alaykum assalom. Kelib turing boy aka.